Yeyotganda buni jahliga chiqarib, короче, qara. Hozir sanga tushiraman-ku. Farzandli bo'lganingdan keyin qanaqa telefon olib berishimni ko'rsatamiz, xo'p? Xo'p. Ketdi. Farzandli bo'lganimizdan keyin senga qanaqa telefon sovg'a qilaman. Oppo deganidan bo'ladimi? Bo'lmaydi. Sen menga qanaqa telefon sovg'a qilasan o'zi umuman? Nima deb o'ylaysan? iPhone da 17 Pro Max. Bo'ladi. Bo'ladi. Lekin bu Bo'ladi. telefonni bilganlar biladi. G'ish. Nokia nechi modeli nechi edi yozib olinglar, lekin 31 emasda. Adashmasam. Birinchi chiqqanida. Ha, modelini bilib olinglar, qani uchinchisi halol. Sanga qilamiz. Yana Oppo. Nima sanga Oppo chiqyapti? Yuzing Oppo Oppoga anaqa qilib tortar. iPhone 15 mi? Bo'ldi. Mandan tug'ganingdan keyin mandan iPhone yengisi sanga mana 5 yosh. 17. O'zi 17 bormi mana? 15 nima qilaman? Orqa qarab ketamizmi?